Assalomu alaykum, mani hurmatli kuzatuvchilarim, obunachilarim, hammangiz sog' salomatmisizlar? Dushanba tongini xayrli boshlab oldinglarmi? O'rtoqlar, biz mana avtosalonga ketyapmiz. Kecha ustozim borib tabriklab keldim. Umrlari uzoq bo'lsin, tan jonlari sog' bo'lsin. Kim ustozi bo'lsa, tabriklab, shu ustozlaringlarni hammasini duolarni olishga harakat qilinglar. O'shanda ishinglarni unumdorligi ham zo'r bo'ladi. Mana hozir duolarni olib, ikkita uchta mashinalarni chiqarib, banklardan qaytyapmiz. Hamma mashinalarimiz наличие da bor, bemalol kelaverasizlar. Damas, Van, Kombi, Labo, Kobaltlarni hamma pozitsiyasi, MCM Midnight, MCM Style, oddiy Style, oddiy Midnight bor. Hozirda boshlang'ich to'lov 25% to'lab, 12 ta viloyatga 1 yildan 5 yilgacha mashinani o'zinglar nomingizga rasmiylashtirib ketsanglar bo'ladi. Kelaveringlar.